O'zbekiston Respublikasining prokuratura xodimlarining kasbiy bayrami. 30 yillik ichida O'zbekiston Respublikasi prokuratura xodimlari juda katta vazifalarni amalga oshirib, og'ir, qiyin sinovlarni boshlaridan kechirib, sharafli yo'lni bosib o'tdilar. Agar biz yaqin tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, 1991 yılda mamlakatimizni mustaqilligini qo'lga kiritgan paytdan O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi xodimlari mamlakatimizda mustaqillikni mustahkamlash yo'lida jinoyatchilikka qarshi kurash masalasida, jamoat tartibini saqlash masalasida, qonun ustuvorligini ta'minlash masalasida juda katta ishlarni bosib o'tdilar. Oxirgi ayniqsa gapiradigan bo'lsak, 5 yillikda 2017 yil 2021 yilga mo'ljallangan harakatlar strategiyasida mamlakatimizda keskin o'zgarishlar davri keldi. Yangi O'zbekiston barpo etiladigan payt. 3-chi renessans davri boshlangan. Ana shu paytda ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishda prokuratura xodimlari juda katta jonbozlik ko'rsatishdi. Xalqimizga har tomonlama yordam berish, nafaqat qonun ustuvorligini ta'minlash, boshqa ijtimoiy iqtisodiy masalalarda ham respublika rahbariyatiga muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonov boshchiligida juda katta ishlarni amalga oshirishdi. Buni guvohi sifatida men aytib o'tmoqchiman. Shu bilan birgalikda prokuratura xodimlarini ichida ham o'zlarini tarmog'ida ham juda katta islohotlar amalga oshirildi. Prokuratura xodimlari har tomonlama texnik jihozlar bilan ta'minlandi. Ularni oldiga yana qo'shimcha vazifalar yuklatildi, qo'shimcha imtiyozlar berildi. Ana shuni oqibatida prokuratura faoliyatida hozirgi paytga kelganda keskin o'zgarishlar ro'y berdi. Yangi malakali xodimlar bilan ularni safi to'ldirildi. Prezidentimiz aytganday, xalqning ichiga kiring, xalqni dardi mana, g'ami mana, yashang, ishlang, xizmat qiling degan ana shu so'zlar prokuraturani har bitta xodimini yuragidan chuqur iz oldi. Xalqning ichiga kirib borish, uni dardi, hasrati bilan yashash, uni og'ir, yengil kunida ularni kuniga yarash, ularga ko'ngil so'rash, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash hozirgi vaqtimizni prokuratura xodimlarini ishiga aylandi. Ko'p joylarda xalq bilan gaplashamiz. Ana shu paytda xalqimiz ochiq o'ylaydi, aytayapti. Bu oldingi prokuratura xodimlari emas. Ular xalqimizning vakillari, oddiy o'zbek xalqining vakillari, oddiy o'zbek xalqining farzandlari. Xalqimizni dardi bilan, hasrati bilan hozir yashayapti, ishlayapti, xizmat qilyapti biladi. Shuning uchun 8 yanvar O'zbekiston Respublikasi prokuratura xodimlari kuni, ularning kasbiy bayrami. Ana shu bayramda men O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar xodimlari rahbariyati nomidan, xodimlari nomidan, ko'p minsonli faxriylari nomidan O'zbekiston Respublikasi prokuratura xodimlarini ana shu bayram bilan chin ko'ngildan tabriklayman.